Oyijon, ayamlarga borib kelsam maylimi? Mayli, boring. Faqat shu dadajoningizdan bitta so'rab ko'raylik, xo'p? Dadasi! Hey, o'lgaring. Ichingiz keldimi? Chiqmaysizmi? Yo'q. Yo'q dedim katta. Ana ko'rdingiz, yo'q deyapti. Endi erkaklar uyda ustunida. Yo'qoling, boring, ishingizni qilavering. Xo'p. Bala bormi har 2 kunda birdan onasinikida? O'zar aka. O'zar aka. Ha, Yangi ketmonlaringiz berib turing. hozir akangizdan bir so'ray, uyda erkagida. Dadasi qo'shni ketmon so'rab chiqdi. Yo'q, yo'q. Yo'q demang, endi bitta qo'shniga ketmon dastan qizg'anmang endi ber. Yo'q. Yo'q deyaptilar, o'zlari ishlatar ekanlar. Ha, mayli. Mana ketmon sanga. O'g'lim, qayda yuribsan, a? Otang so'rayapti seni. Tez yetibki o'ldiradi seni. Dada, men keldim. Kelgan bo'lsang menga nima bolam? Kelasan-da uying bo'lgandan keyin. Kir uyga bolam. Zo'rg'a bosdim. Vajohatidan fil qo'rqayotdi. Onani yaratmasin ekan, bolam. O'rtalangda qolib ketdim kimday. Quyonqara bo'rga. Iltimos, meni yemang. Ikkita bolam bor. O'chiraverish sharmandalar. Otang ana yerda uxlolmay yotibdi. Ovozini o'chirsin dedi. Bilasan-a, otang jahli yomonligini. Yerda aytib beradi. Aytma ertak. Qancha xurrak otasiz, qanday uxlayapsiz shunaqa shovqinda? Yomon masa qilib uxlayapman. Anchadan beri bunday uxlamagandim. Nimaga uy tinch? Yoting. Uy tinch. Kelin, dadangiz aytyapti, kirlarni juda yomon yuvayotgan ekansiz. Yo'q, oyijon. Voy, ana ishonmasangiz so'raymiz. Dadasi? Meni onam yaxshimi, yomonmi? Yomon. Juda yomon o'lsin. Ana, ko'rdingiz, yomon deyapti. Oyijon, kirlarni men Bavida yuvganman. Bavichi oq kirlarni oppoq qilib qo'yadi. Umuman dog' qoldirmaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Top-toza yuvadi. Ana shu top-toza qilib yuvayotganingiz men dadangizga yoqmayapti. O'zing so'ra ruxsat beradi. Dadajon, o'tgan safar ayamkiga ruxsat bermadingiz. Bu safar enamkiga ruxsat berasizmi? Qiziq. Kim mendan so'radi? Men qachon ruxsat bermadim? Men doim za bo'lganman. Xohla ayazga keting, xohla enangizga keting. Men zaman. Ruxsat bermang! Berib bo'ldim. Shuncha qilganimni tiqdingiz. Salom, keling salom, kuyov bolaga. Salom. Tentakmisizlar? Oyim qilgan ko'rpachani to'shib olibsizlar. Iltimos kir qilmanglar, oyim qilganda. Siz turing, o'tirmang. Cho'kib ketadi paxtasi. Onangni qilgan ko'rpachasimi bu? Oyijon, no. Tentakmisiz? Bu fujerda meni oyim berganlar-ku. Mana piyolada ichavering, o'lib qolmaysiz. Mana qara. Shu onang fujia jo'natibdi, farosatdan qo'shib jo'natmabdi-da. Aytaymi, olib kelsammi? Oyim aytuvdilar-da, nima kam bo'lsa ayt, olib kelib beraman dedi. Jiya, sen unda qilmasding-ku uchrashuvda, nima unda bo'lyapsan, ha? Dada! Oyim qilgan bandi xalat kiyib olibsiz, tentakmisiz? O'sirda bir narsa bo'lganmi? Yo kapanga odammisizlar? Nima qilsa oyim qilgan narsalar. O'zingni kelmadimi farosating? Voy, Xitoyga zakaz bergan ekan, yaqinda kelib qoladi, xavotir olmang. Kelin, nima qilay, yechaymi? Yo, endi sadqaysar. O'ldim. Sizlar toza tentak ekansizlar-ku. Nega oyim qilgan choynak po'shti ishlatyapsizlar? Tur o'rningdan. Sen choynak po'shingga tur o'rningdan. Xitoyga boramiz. Enangni boramiz. Tur. Aya dadasizlar ham turinglar. Yuringlar. Onamga boramiz. Onangni. Aya, dada, men Tavrabdan yangi uy oldim. Tayyor kadastr bor, tayyor remonti bor. Shunday kirib yashaymiz bo'ldi. Oyim qilgan ko'rpa to'shaklarni ham olib kelamizmi? Qunchaqa. Jim o'tir. Hisob pulni qaydan olding? Boshlang'ich 25-30% to'ladim. Qolgan qismini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib to'lashga oldim. O'zining davlat maktabi bor, poliklinikasi bor, yonginasida metro bor, aeroport bor. Bitta uyning ichini ko'ring. Yo! Rostdan ham remontlar bilan ekan. Oyim bergan vagimalarni olib kelaylik. O'chir ovozingni.
Onang bergan bitta cho'p ham bu uyga kirmaydi. Shu uchun bu uyni sotib oldim. Pam pam. Kuyov yangi uyga yangi gilam olib keldim. Gilam bilan kerak emas. Agar mana shu gilam mana shu uyga solinsa, butun umr minnat qilib o'tadi mana u. Oyi, parastat olib kelmadingizmi? O'shanga kuyovingiz kayfiyati yo'q. Voy, izlamagan joyim qolmadi qizim. Parasat qolmabdi. Buni onasida ham farosat yo'q-ku. Boring, parastat topking. Qayerdan topadi hozir? Kech bo'ldi. Qayerdan topadi? Ah, o'g'lim keldi. Rossiyskiy shokoladim, rossiyskiy vodkam keldi. Qanday? Zo'r ota. Bu kim mazgayor? Nachaliging ham keldimi? Bu o'g'lim, dada. O'g'lim? Ismi Vilat. Voy, Vilat. O'g'ling o'zbekchani biladimi? Yo'q, bilmaydi. Ama onasini yemsen bu miskalang necha yosh? Endi 43 ga kirdi, dada. O'yin yosh kattami sanda o'g'ling? Men ham majbur bo'ldim-da, dada, nima qilay? Rossiyan propiskasini olay deb onasiga uylandim. Alla Pugachovagami? Uni Yura Maksim Gorkiy-ku. Hop, что говорит он? So'kin men rus Ya tilida chizachara, sharmanda qilding. Ha, ruscha so'kyapsiz-da. Siz ham tushunadi-ku bu. Uzr. Vlad. Ovqat kattalab boshlamaydi, otang boshlamaydimi birinchi? Vilat otasida o'yin yosh katta. Спасибо, сынок. Молодцы. Vilat, nima o'ylayapsan otangni? Dada, keling, sizni ham Vlad rossiyskiy politsiya qilib qo'yadi. Uray desam bittasi o'g'lim, bittasi nevaram. Papalam. Tur o'g'lingga tarbiya ber. Nimaga? Arroq ichib multik ko'ryapti. Voy, Vlad. Dada, qayerga olib keldingiz? Riveradagi brend bozorga olib keldim. Mana sklat. Nima edi ismi? Vlad. Vladni o'g'lingni odamga o'xshab kiyintirgani olib keldim. Brend bozorda Ava, Damat, Polo, Derimot mana shu borku brendlarni tovarini arzon narxlarda olsang bo'ladi. Panila. Dada deyapti qara. Damat kostyum shimlarini bilasizlar. 4 million 5 millionga sotadi. A bu yerda 800 ming so'mga olsang bo'ladi. Dadasini bolasi. Dada. Derimot bilan Graderda 2 million 3 milliondan sotiladigan oyoq kiyimlarni bu yerda 300 ming 400 ming so'mdan olsang bo'ladi. Men Rossiyada ham bunaqa bozor ko'rmaganman. Bunaqasini faqat brend bozorda ko'rasan. Bor yo'q qol kiyinib chiq. Idi sюда. Иди сюда deyapman, nima deyapman? Добрый вечер, дорогие друзья. А Влад дома? Yo'q. Xotining keldi. Vlad o'g'lingni oldi, xotiningni oldi. Tur yiqil ko'zimga ko'rinma. Ota, bu xotinim emas. Kim? Qizim. Yo'q, uni. Dochinka. Dadam men keldim. So'mayapman men. Xotining necha yosh? Tirikmi o'zi u? Сколько вам лет? 72. Yo'q, uni mendan katta qizing. Как сама? Хорошо? Да, все нормально. Qiz boshidan tangalar sochiladi shovullab, yor aytsa yangalar yurak yondi lovullab. Qiz boshidan tangalar sochiladi shovullab, yor aytsa yangalar yurak yondi lovullab. Voy, молодец, chotki, yana bitta ashula boshini trend qilib berlaring. Nima o'zinglarda qo'shiq yurmayaptimi? Xatiringizga har tomonga taraladi. Nozingiz yuragimni yaraladi. Ay jana, nima hunaringiz bor yana? O koroleva udama, janna, voy ismlari ham aytana, jinni qildi bu janna. Chotki, молодец. Yana bitta qo'shiq trend qilish kerak, vallahi. O artistlaringga ayt, faqat bizga ishonib qo'shiq chiqarmasin, duo ham olib tursin. Mana bu sifat yangi chiqqan shirinliklar. Mana shuni ham reklama qilib berlaring o'sha. O bu o'zbeklar, shaqqa ham reklama tiqdinglar ha. Asfalt o'zi trendda-ku, davay o'ynaveramiz. Vasi yording. Молодец, zo'r. Oxirgisi. Men boshidan ham trend qilib berlaring. Javobsiz qo'lingga asbob yarashdi.
O'chir, vapshe o'ynamaymiz bunga. Bizning mentalitetga to'g'ri kelmaydi bu qo'shiq. Qaysi ashula bu? Alo, anaqayz, anumi, sizniki hayotda o'ynamaymiz, bekorga sog'liq tutmagan ekansizlarga.